Bugünkü məşğulatımız əməli məşğulat 31-ci. Kompozit materiallardan küçətirilən temir beton elementlər müstəqilini grafik üsul yordamında xüsablaş. Xüsablaşdı üsulları kop, yəni bu grafik üsulünü bizə körp çıxamız. Törtdə nimadan ibarat? Tak, to'rtta bo'limdan iborat. Zinachi grafik usuli mohiyati nimadan iborat? Kesimni sinish hollarini ko'rib chiqamiz. Kuchaytirilgan tavr shakli kesimning mustahkam shartlarini ko'rib chiqamiz. Tavr shakli to'sin. Kesimni ikki xil bo'yicha hisoblashdi. Ko'rib chiqamiz. Endi grafik usulini mohiyati. To'g'ri to'rtburchakli to'sinni kuchaytirish hisobini davomi bu. O yerda bize oddiy straddle mexanikani ananaviy formulalarni yordamida bize hisoblash usullarini ko'rib chiqdik, formulalarni keltirib chiqarib, bu yerda esa grafik usulda hisoblashni ko'ramiz. O'sha o'tgan darsda e'tibor bersalaring, asosiy noma'lum narsa siqilgan zonani balandlik. O'sha siqilgan zonani balandligini agar topa olsak, bizlar siqilgan zonani balandligini topa olsak, qolgan masalalar tezda hal bo'ladigan narsa. Xo'p, siqilgan zonani balandligini modelda mana Maple 9.5 degan algoritm tilida tuzilgan dastur bor. Shu dastur yordamida hisoblangan. Buni magistrlardan biri qo'llagan edi, shuni natijalarini mana shu yerda qo'ydim. O'sha siqilgan zonani balandligini aniqlay olsakgina biz uni kerakli bo'lgan armaturani, o'sha tashqi armaturani, ya'ni kompozit material kesimining yuzasini topa olamiz. Xo'p, bu sterjil armatura bo'lsin, xo'p kompozit materiallar armatura bo'lsin. Grafik bo'yicha beton siqilgan zonasi nisbiy balandligi qanday qiymati armaturadagi maksimal ruxsat etilgan kuchlanishga mos kelishini bevosita aniqlash mumkin. Shuni yordamida. Mana shu quyida o'sha grafikdan bittasi keltirilgan sterjilli mana va kompozit material armaturasidagi kuchlanishning beton siqilgan zonasi balandligi bilan bog'liq grafigi. Gorizontal bo'yicha siqilgan zona nisbiy balandlik, vertikal bo'yicha esa kuchlanganlik keltirilgan. Yashil sterjilli armatura, qizil esa kompozit materiallar armatura, tashqi armatura. Nizom nimagadir chiqib ketadi, yana kiradi, chiqib ketadi, nima bo'lgan bunga? Xo'p, endi internet tashqim etgandir. Xo'p, endi mana bu ikkinchi grafikda pastdagi bu yerda ko'rsatilgan grafikda esa kompozit material armaturasi kesim yuzasining beton siqilgan zonasi balandligi bilan bog'liqligi. Yuzani siqilgan zonaga bog'lab grafikini chiqargani. Shu EHMD hisoblashda shuncha qulaylik tomoni borki, har xil pozitsiyada grafiklarni chiqarib, hisoblash natijalarini soddalashish imkonini beradi. Keyingi mana 9-chi grafikimiz esa kesim chegara bemomentining beton siqilgan zonasi balandligi bilan bog'liq grafik. Chegara bemomenti, ya'ni mabetda armatur yuzasi bo'lsa, bitta chegaraviy momentni qo'llashgan siqilgan zonaga balandligi to'g'risida gap ketyapti. Keyingi grafikimiz bu ham o'sha har xil variatsiyalarda ishlab ko'rilganda EHMD hisoblagan beton siqilgan zonasi balandligining kompozit material armasi ko'ndalang kesim yuzasi bilan bog'liq. Ya'ni siqilgan zonani balandligi hammasiga qay e'tibor bersalaring, borib siqilgan zonaga taqaladi va shu siqilgan zonaga bog'langan. Kesim chegaraviy momentini beton siqilgan zonasi balandligi bilan bog'liq grafikga. Keyingi grafikni yana ko'radigan bo'lsak, endi grafikni o'rganagan mana formula. Endi o'sha kompozit material armaturasidagi kuchlanish agar chegaraviy holatga yetgan bo'lsa, u uziladi. Uni hisobiy qarshiligini tablisadan olishimiz mumkin. Agar chegaraviy holatga yetmagan bo'lsa, bu kuchlanish, ya'ni sigma F fibra o'sha
kompozit materialdagi kuchlanish mana shu yuqorida keltirilgan formulada aniqlanadi. Shu muvozanat tenglamadan biz uni yuzasini aniqlay olishimiz mumkin o'tgan darslarda berilgan 224 formula. Kesimli sinish hollarini ko'rib chiqamiz. 3 holatda sinishi mumkin kesim. Ya'ni birinchisi A holat, B va D holat degani A holatda men o'tgan safar aytdim, konstruksiya loyiha qachon optimal loyihalangan bo'ladi, konstruksiya qachonki siqilgan zonada beton bilan cho'zilgan zonadagi armatura bir vaqtda chegaraviy holatga yetsa qarshiliklari, hisobiy qarshiliklari. Ya'ni birdaniga konstruksiya ham armatura uziladi, ham siqilgan zonani betoni sinsa bu eng optimal. O'shanda armatura yuzasidan to'liq foydalangan bo'lamiz. Armaturani xossasidan degan deb aytgan edim. O'sha birinchi holat A holat. B holat desam, yuqorida beton eziladi. Beton eziladi yuqorida va armatura pastda armatura uzilmasdan osilib qoladi. Ya'ni chegaraviy holatga bormaydi armatura. Beton esa chegaraviy holatga boradi. Uchinchisi teskarisi armatura yetadi, beton esa yetmagan bo'ladi chegaraviy holat. O'shaning muvozanat tenglamalarini keltirib chiqaramiz. Mana pastda o'sha haligi x o'qiga proyeksiyasi birinchi formula, mana 58-chi formula deganimiz bu esa cho'zilgan armaturalar o'qiga nisbatan barcha kuchlardan moment olganda maksimal chegaralovchi momentni keltirib chiqargan bo'lamiz. Xo'p. Negadir Dilomar yana chiqib ketib qolyapti nimadan? Yo internet mazasi yo'q. Xo'p, keyingi slaydda значит o'sha A, B, V hollar ko'rib chiqilgan. Qaysi holatda sigma mana A holatda haligi kompozit materialdagi zo'riqishni maksimal qiymatga tenglashtirib olamiz, chunki u armatura uzildi. B holatda esa boshqacha olgan. V holatda esa ya'ni cho'zilgan armatura uzilib bo'ldi, beton chegaraviy holat ketmagan va uni tenglashtirib olgan o'shanga. Ko'prikning tar shakli tusini normal kesimni mustahkamlash hisoblash usuli B holat uchun значит. Mana shuni biz hozir kuchaytirilgan tavr shaklli kesimning mustahkamlash shartini ko'rib chiqamiz. Bu yerda ya'ni nima ma'betda mana bu masalaga hisobiy sxemani ko'rsatsam, hisobiy sxemada beton qarshilik ko'rsatadi. Mana RB, BX shtrix va X ko'paytmasi betonni siqilgan zonasida armatura turibdi. Armaturaning qarshiligi mana RSK AS shtrix va uni cho'zilgan zonasida eng pastda mana sigma F AF bu bizga yopishtirgan kompozit materialni qarshiligi va betonni ichiga qo'yilgan RS AS ya'ni cho'zilgan armaturani qarshiligi. Mana mana shu cho'zilgan armaturani qarshiligiga nisbatan o'qiga nisbatan moment olib va uni gorizontal o'qlagan nisbatan hop proyeksiyasini olib haligi formulalarni keltiramiz. Agar o'q neytral o'q tog'chadan o'tsa bu to'r bucha shaklda hisoblanadi. Agar neytral o'q qovurg'ani kesib o'tsa bu hisoblash boshqacharoq bo'ladi. O'shalarni hozir mana mana shu o'sha formulalar o'shandan kelib chiqqan. Bu juda murakkab formulalar emas. O'qqa nisbatan proyeksiyasi nimasini olgan, gorizontal o'qqa nisbatan va bitta o'qqa nisbatan nimani olgan, eguvchi moment keltirib chiqargan. Endi bu narsalarni hammasini keltirish uchun albatta inersiya momenti degan tushunchani bilasizlar nima ekanligini, o'sha neytral o'qqa nisbatan inersiya momenti oladi, buni materiallar qarshiligini juda yaxshi bilasizlar va bundan mana bu keyingi formulada esa x o'qini x deb hisoblab topadi. Yana sinishda birinchi holida sinishda birinchi holida ya'ni nisbiy balandlik uni chegaraviysidan kichik bo'lgan holda
Tabii şart bacarı, tavır şekli kesim için şart bacarılışı kere yukarıdaki ne olduğunu slaytı verilmeyen şart. Sıkılık zona tokça çekerisi de cöyleşken uyan türbüce şekilde sıkılıkken zona kavurganı kesip öterdi yani. Bunda uca yeni ekte kesimli kuruyorsa da yani X ufe numadan zonanı plitasın toys plitanı balalıgından küçük, ikinci kolesi de uşa nisbi balalık kompozit materyali üçün X nisbi balalık uşana şema balalıgından küçük. Bunu ben düşündürdüm mekanlığına bu hesabı schema kuşaytırılgan tavır şekilli element gönderen kesimin kesimide kuşların joylaşışı keltirilgan mana proyeksiyası bu. Kaçan ki içki kuşlardan hosil bo'lgan mana ko'taruvchanlik deb men keltirdim bu yerda. Bu tashqi kuchlardan hosil bo'lgan momentdan kichik bo'lsagina konstruksiyamiz ishlaydi. U armaturani sonini esa ma'lum bo'lganda esa ma'lum formulada bu shart bajarilsagina konstruksiya ishlaydi degan xulosa keladi. Buni kurs ishini bajarganda o'rniga qiymatlarni qo'yib sizlar chiqara olasizlar. Ikkinchi hol uchun tog'cha kengligi uncha katta bo'lmagan, rivojlanmagan kesimlarda uchrardi. Muazzanat deyilmesi, o şey X'e okuyup projeksi olmayan, bundan X topilgan ve muhabbette X çözülgen armatörü okuyan nisbeten olingan momentga bu X kıymeti topib, bundan keyingi slaytlarda onu sıkılgen zona balalıyı X küçetilen kişinin sıkılgen zona tibetanı sunganda ham çözülgen ve sıkılgen stericili armatörde küçülenişler okuçalik çigeresi yetken de yani birinci holda şu maaş formülada işleydi degeni. Bana bir de maksimal 3 moment anıqlangan. Agar mamına qolat bo'lsa x bunga teng bo'ladi, onda maksimal 3 moment. Mana formulada anıqlandı, keyingi formuladan bu narsalarni kurs uchun bajarganda birma-bir ko'rib o'tasizlar. Endi kompozit material va sterjili armaturadagi kuchlanishlar tegishicha ma bu formulada aniqlandi. Bu qachonki, ikkinchi va uchinchi hollar sodir bo'lgandagina sinishni. Birinchi holda esa unaqa bo'lmaydi. Chunki birinchi holda uni kompozit materialni hisobiy qarshiligiga tenglashtirib olinadi. Nima uzilmas turib, sterjin uzilmas turib yoki kompozit material uzilmas turib yuqorida beton siqilgan zonasidan sinsa, unda ma bu formulalar kuchga kiradi va buni aniqlashga to'g'ri keladi. Mana shuna qilib amaliy darsimiz men qisqacha gapirib o'tdim. Savollar bo'lsa berasizlar. Kurs ishini bajarayotganda albatta bu savollar tug'iladi chunki birga misol keltirilmadi faqat formulalar, u yerda konkret misollarni ishlay boshlaganlaringda albatta o'rniga nima qo'yish kerak? O mana ye nima u? Masalan, aytaylik, armaturani elastik modeli yeyib, kompozit materialni elastik modeli, buyerdagi deformatsiyalar, ma'lum bir sathdagi deformatsiyalar, shu uchun i yozildi. I sathdagi deformatsiya. Bu narsalarning hammasini konkret misollar ichayotganda sizlar ko'rib chiqasizlar. Nizom ham 10 marta chiqib ketdi nizom ham. Sağ savollaring bormi? Mana ovozim bugun ustoz bitta joyga tushunmay qoldim men. Assalomu alaykum.